Meni ismimni meni yaxshi ko'rib farzandiga Muhammad deb ism qo'ysa, qiyomatda o'sha Muhammadni ham, ism qo'ygan zotlarni ham Alloh jannatiga kiritadi dedilar. Sharhida bir narsani keltirgan. Mahshar deydigan bir vodiy bo'lar ekan. Unda yaxshi yomon, erkak ayol, mo'min kofir, maxluq mavjud hammasi yig'ilar ekan. Mana shu joyda bitta xitob bo'lar ekan farishtalardan. Allohimni bandalarini ichidan Muhammad deganlari bormi desa, bilmadim, 1 millionni qo'l ko'taradimi yoki 1 milliardi biz deydim. Shularni Allohim gunohini kechaman debdi, jannatga kiritaman debdi. Habibimni ismini hurmatidan debdi. Ikkinchi keltirilgan hadisda kimni ayoli homilador bo'lsa, desa agar shu tug'ilajak farzandni ismini Muhammad deb qo'yaman desa, shu bola o'g'lon farzand bo'ladi dedilar. Hech shu gapni tagini topolmas edik.